Представь себе, что это за государство было. Государство, я не буду говорить, империя. Открывая выставку, мы показываем наши огромные... Кузларингизни очинг. Не Совет Итфоқи хеч қачон бўлмайди. Мақсади бу ерда албатта кўпроқ Москвага ишлаш, бу пропаганда ўзи билиниб туриб. Агар иқтисодий мустақил бўлсак, бу биз бемалол ҳам сиёсий мустақилигимизни, қудратли сиёсий мустақилликка ҳам эга бўламиз. Улар менимча шундан қўрқияпти. Sovet ittifoqi qayta tiklanishi g'oyasi havoda aylanmoqda. Ayniqsa MDH davlatlarining yaqinda Kremlda o'tgan yig'ilishida bunga ochiq ishoralar yangragandek. Bu aloqalar O'zbekiston uchun oldinga qadammi yoki biz chetlashishga intilayotgan o'tmishga bog'lanishimiz xavfi bormi? Мы видим, что нашими общими усилиями последовательно укрепляется авторитет СНГ как регионального интеграционного объединения. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi. Ularning o'tmishi uyqash bo'lgan bilan kelajagi bo'lak. Ularning har biri bugun o'z yo'lida bormoqda. Ammo tashkilot kelajakdan ko'ra ko'proq urg'uni o'tmishga berayotgandek. Ikkinchi jahon urushining 80 yillik g'alabasini nishonlash g'oyasi shular jumlasidan. Kechagina Kremlda Rossiya prezidenti Vladimir Putin raisligida MDH davlatlari rahbarlari kengashining majlisi bo'lib o'tdi. Unda iqtisodiy, madaniy, gumanitar mavzular bilan birgalikda kelayotgan yilda 2-chi jahon urushining 80 yillik g'alabasini nishonlash taklifi ham ko'tarildi. Bu haqida Belarusiya prezidenti Lukashenko fikr bildirar ekan, u fashizm ustidan qilingan g'alaba bu sovet xalqlarining g'alabasidir deya atadi. Украсть память можно, правду украсть невозможно. Не будь героизма советского народа, не было бы тех государств. Bugun Lukashenko aytgan sovet xalqlari yo'q. Tashkilot nomida urg'u berilganidek mustaqil davlatlar bor. Shunday ekan, 2-chi jahon urushining 80 yillik g'alabasi biz uchun naqadar muhim va dolzarb. Yon atrofimizda ham qo'shnilarimizga paradlarni o'tkazishni hozir sekin tugatayapti. Ertaga bu paradlarni o'tkazish o'zi ma'nosi qolmaydi. Nima deganda bu beshavqat urushdan xulosa chiqarish, ya'ni urushga yana tayyorgarlik ko'rish emas. Bizlar avvalambor xulosa chiqarib, avvalambor o'zimizni mustahkam ushlashimiz kerak bo'lsa, hech kimga qandaydir xavf yetkazmasdan turib, harbiy kuchlarimizni namoyish qilmasdan turib, lekin shu bilan birga albatta tayyor bo'lib turishimiz kerak har qanday xavf xatarga. Tarixchi Ixtiyor Esonov hali hech qaysi g'alaba bu qadar uzoq nishonlanmagan deydi. Nima uchun ular sovet xalqi haqida endi eslab qoldilar? Nimaga 10 yil oldinmas yoki 20 yil oldinmas? Ular ko'proq o'zlariga urg'u berayotgan edi, faqat bu Rossiyaning g'alabasi, hatto Belarusiyani ham eslashmayotgan edi. Agar xabaringiz bo'lsa, bu asosan Moskvani katta bir mafkuraviy quroliga aylanib qolganda. Pobeda Bessiya degan bir atama ham paydo bo'lganda, hatto g'alabani ilohiylashtirish. Dunyoda dunyo tarixiga agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, bironta tarixiy voqea yoki bironta tarixiy g'alaba bunchalik uzoq va bunchalik katta masshtablarda hech qachon tantanali bir nishonlanmagan va uni nishonlashdan umuman rus xalqiga, Rossiya xalqiga va boshqa sovet xalqlariga bu nima manfaat keltiradi? Mana shu haqida biroz o'ylab ko'rish kerak. U bizga nima beryapti bu g'alaba? Birinchi savolni shunga qo'yishimiz kerak. Xo'p, mayli sovet xalqi, mayli uni esladigan deylik. Mayli eslaymiz, yaxshi albatta, g'alaba qozonganmiz natsizm ustidan. Lekin bu bizga iqtisodiy jihatdan nima manfaatlar keltiryapti o'zi? Siz Germaniya bilan Yaponiyani yoki Italiyani bir ahvoliga qarang. O'sha jahon urushida yengilgan mamlakatlar, ular kerak bo'lsa butun MDH mamlakatlarining hammasini qo'shib hisoblaganda ham iqtisodiy jihatdan qudratliku. Birgina Germaniyani o'zini yalpi ichki mahsulotiga bir e'tibor bering. U Rossiya tugul hammasini qo'shib hisoblaganda ham ko'p-ku hozir. Kim yutqizgan berdi degan bir savol tug'iladi. Bu g'alabani endi ha deb eslayverishdan mana xalq tili bilan aytganda uni moyi chiqmaydi-da. Bu g'alabadan menimcha bu siyosiy elitagina foydalanyapti xolos, o'sha Rossiyadagi va Belarusiyadagi. Maqsadi bu yerda albatta ko'proq Moskvaga ishlash, bu propaganda o'zi bilinib turibdi. Yana sobiq ittifoqni go'yoki tiklashga o'xshagan bir mafkura yoki siyosat ketayotganday tuyulyapti. O'zi hatto bizda ham sezilib turibdi. Mana hatto qo'shiqchilarimizni ham ko'ryapsiz. O'sha sobiq ittifoq davridagi
maishiy jihozlargacha hatto qo'shiqlar qilyapti va boshqa. Maqsad menimcha faqat shunga olib kelyapti, ya'ni Moskva atrofida birlashtirish. Lekin endi menimcha sobiq ittifoqday bir neo sobiq ittifoq bo'lmaydi bu. Vladimir Putin raisligida o'tgan Kremldagi uchrashuvda MDH davlatlarining yaqinligiga ko'p urg'u berildi. MDH davlatlari haqiqatdan o'tmishi va kelajagi bir davlatlarni yoki aksincha bu tashkilot birlashuvida sun'iylik bormi? Birlashtiruvchi jihatlari faqat iqtisodiy jihatlari bo'lishi mumkin. Uni ham ko'rib turibsiz, iqtisodini ham faqat o'zlariga manfaatli jihatlariga qarayapti ular. Ya'ni bizga osonroq, yengilroq geografik yo'llarni ochib bermaslikka harakat. Biz ko'proq Hind okeaniga chiqishimiz kerak-ku. Nima uchun biz faqat Atlantika o'sha shimoldan ketishimiz kerak? Bizga yo'l berishmayapti-ku. Hammasini qarang yaxshilab, siyosiy o'yinlar bo'layotgan o'yinlar hammasi shunga borib taqalyapti-ku. Bizga yo'l bermaslik. Agar iqtisodiy mustaqil bo'lsak, bu biz bemalol ham siyosiy mustaqilligimizni qudratli siyosiy mustaqillikka ham ega bo'lamiz. Ular menimcha shundan qo'rqyapti. Ya'ni o'sha totalitar sistemani qaytadan tiklash va o'sha Moskva, yana o'sha Moskvaga bo'ysundirish masala faqat shunda menimcha. Va bu g'alaba faqat shunga xizmat qilyapti, xolos. Kreml ichkarisida ko'tarilgan g'alabaning 80 yilligi mavzusi O'zbekistonni yana mazkur urush tarixiga oid yangi izlanish va qarashlarni ilgari surishga undaydi. Biz faqat ularni prizmasi bilan qarab o'rganib keldik g'alabaga. Faqat o'sha sovet tarixchilari va zamonaviy rus tarixchilarining ko'zi bilan qarab keldik shu g'alabaga, urushga va u g'alabasiga ham. Endi g'alaba faqat MDH mamlakatlariniki emas-ku, insofdan agar insof bilan hisoblaylik, bu g'alabada Amerika Qo'shma Shtatlarini, Buyuk Britaniyani, boshqa Kanadani, Avstraliyani, boshqa mamlakatlarni ham o'rni juda ham katta. Buni xaspo'shlashga urinishlari mumkin, lekin lendlizni o'zini olib qaraylik. Agar lendliz bo'lmaganda Sovet ittifoqi mag'lub bo'lishi aniq edi-ku. Oddiy misol oziq-ovqat masalasini olib ko'ring. Sovet ittifoqi ochidan qirilib ketardi agar o'sha amerikaliklar o'sha tushonkalarini yoki Kanada g'alla bermaganda. U boshqa masalani qo'yavering. Oziq-ovqat oddiy misol. Agar o'sha Amerikadan go'shtlar yoki non mahsulotlari kelmaganda Sovet askari nimasi bu qanday jang qilishi mumkin och odam? Och odam sillasi qurib qoladi, jang qila olmaydi. Undan tashqari AQShdan kelgan texnologiyalarchi, samolyotlar, tanklar, qurollar, o'q-dorilar hammasi o'zidan o'zi bo'lmagan. Albatta bu yerda sovet xalqining matonati birinchi navbatda. Lekin boshqa faktorlarni ham sal inobatga olish kerak-da, ko'rib chiqish kerak. Biz bu urushga boshqalarning ko'zi bilan ham qarashni bir ko'raylik, o'rganishimiz kerak. Qani o'zi bu urush qanday bo'lgan? Nima uchun biz faqat sovet tarixchilariga ishonishimiz kerak? Nimaga u g'arbni ko'zi bilan ham bir qaraylik, kerak bo'lsa nemis tarixchilarining ko'zi bilan ham bir ko'raylik bu urushni. Bu urushda fojia, katta fojialar bo'lgan. Katta fojialarni hozir nishonlayapti bular. Bu urushda 70 milliondan ko'p odam halok bo'lgan, qurbon bo'lgan. Sovet ittifoqining o'zi hozirgacha hisob-kitobini bilmaydi qancha odam o'lganligini. U urushdan keyingi mayib, majruh, baxtsiz odamlarning qismatiniki endi u mislsiz. Ularni hech kim hisob-kitob qila olmasa kerak. Kelasi yil MDH raisligi Tojikistonga o'tadi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon 2-chi jahon urushidagi g'alabaning 80 yilligini nishonlashga jiddiy e'tibor qaratishini ma'lum qilgan. MDH sammiti O'zbekiston uchun muhim savolni ko'tardi. Biz o'tmishdagi ittifoqlarimizga yaqinlashamizmi yoki kelajakdagi orzularimizga intilamizmi? Ko'zlarni kattaroq ochaylik. Zero kuch yolg'on nostalgiyada emas, balki kelajakni aniq ko'ra bilishda yotadi.